Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar aziz do'stlar. Xullas, kvartira sotilyapti. Adres Samarqand shahar mikrorayonida joylashgan Yevroaziya restorani orqasida joylashgan aziz do'stlar. Xullas, 2 xonali, 2-chi etaj, narxi 27 ming dollar aziz do'stlar. Agar kimga yoqsa, biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Kommentar apsida nomerimiz bor. Arxan videoni ko'ring va baho bering.